ijtimoiy tarmoq orqali ilmimizni ziyoda qilishligimiz, chiroyli xabarlarni olishligimiz, mana bu xabarlarni o'zimiz va atrof muhitga chiroyli yetkazishligimiz bugungi kundagi yangilikni desak mubolag'a bo'lmaydi. Qarang, ijtimoiy tarmoqdan ko'p narsa olsa bo'ladi, ammo men İmam Hatip nasihati, ahli ilim nasihati, qiyin kunlarimizga shunday nasihat qilamizki, ijtimoiy tarmoqdan foydalangan vaqtimizda, internetdan foydalangan vaqtimizda, Telegram saytlaridan foydalangan vaqtimizda bir-birlarimizni hurmatimizni joyiga qo'yaylik. Musulmonmiz, alhamdulillah, musulmon musulmonning aka-ukasidir. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, innamal mu'minuna ikhwatun. Mu'min, mu'min bilan aka-uka deydi. Biz akamizni, ukamizni qanday hurmat qilsak, qanday hurmatga loyiq ko'radigan bo'lsak, biz ulanayotgan, biz xabarlashayotgan do'stimiz, akamiz, tanishimiz bilan ham xuddi akamiz bilan muomala qilgandek chiroyli muomala qilaylik. Ba'zi bir Telegram saytlarida ko'rib qolamizki, ijtimoiy tarmoqda Telegram saytlarida bir-birini hurmat qilmasdan videolarni yuborish, bir-birlarini hurmat qilmasdan so'zlarni yozish, behoyo suratlarni tashlash, behoyo filmlarni tashlash musulmonga xos narsa emas. Biz musulmon musulmonni ko'rganda baxti, tirik musulmon tirik musulmonni ko'rganda baxt. Ammo biz tirikmiz inshaalloh, boshqa bir musulmonning tirik holatida ovozini xabarni eshitadigan bo'lsak, bundan ham xursand bo'lishligimiz va ana shu musulmon bilan ijtimoiy tarmoqda ham chiroyli muomala qilishligimiz lozim ekan. Ijtimoiy tarmoqda boshqa bir musulmon bilan xabarlashgan vaqtimizda o'zimizni ham obro'yimizni, u birodarimizni ham obro'yini saqlagan holatda muomala qilsin, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun azizlar, hurmatli yoshlarimizga iltimosimiz va nasihatimiz shuki, mana shu ijtimoiy tarmoqdan foydalangan vaqtimizda bir-birlarimizni hurmat qilib, akalarimiz, yosh kattalarimizni hurmat qilib, labbay deb javob beradigan bo'lsak, behoyo film, behoyo suratlarni tashlamasdan bir-birlarimizni ma'naviyatga chaqiradigan, islomiy ma'rifatga chaqiradigan, yaxshilikka chaqiradigan so'zlarni bilan bir-birimizni yaxshilikka yetaklaydigan bo'lsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi.